Xo'p, assalomu alaykum. Bugungi darsimizda men sizlar bilan eng asosiy menyu, ya'ni fayl menyusini o'rganib chiqamiz va uni qanday xususiyatlari bor, mana hujjatga qanday qilib nima qilishimiz mumkin, saqlanib qilishimiz mumkin, hujjatga qanday qilib bizlar kodlar qo'yishimiz mumkin. Ana o'sha asosiy qismlarni o'rgatib ketaman. Buning uchun mana fayl menyusiga kiramiz. Fayl menyusimizda bo'limlar bor: Svidaniya, Sozdat, Открыть, saqlanit как, pechat, eksport, zakrit, parametr bo'limlari bor. Bularni demak birma-bir o'rgatamiz. Demak, Svidaniya bo'limidan boshlaymiz. Svidaniya bo'limida защита dokument. Bu hujjatimizni qulflash. Masalan, защита dokumentga kiramandagini zashifrovatsiya исполняем parolya. Bu yerdan hujjatimizga parol qo'ysak bo'ladi. Parol 1 2 3 4. Mana ok tugmasini bosaman. Подтверждение parol deyapti, ya'ni parolni takrorlang. 1 2 3 4 mana. Parolni takrorlang. Ok tugmasini bosdim. Ya'ni bu hujjatimiz demak qulflandi. Qanday qilib bu hujjatimizni endi men ochishim mumkin? Buni avvalo saqlab olaman. Сохранить как buyrug'iga kiraman. Kompyuter bo'limiga kirib, mana kompyuterdan qaysi bo'limga? Dokument bo'limiga saqlanit qilaman va doc1 o'rniga mana darslik deb nom beraman va saqlanit buyrug'ini bosaman. Mana hujjatimiz saqlanit bo'ldi. Siz bilan bir vaqt o'zida saqlanit qilishni ham o'rganib ketdik. Buni hali alohida saqlanit ham qilamiz. Endi fayldan chiqib ketib, mana shu saqlanit qilgan faylimizni demak nima qilishimiz kerak? Topishimiz kerak. Buning uchun o'sha po'stik menyusiga kiramiz. Mana Documents bo'limi. Documentsda mana darslik degan papka edi. Darslikka kiradigan bo'lsam, mendan nima so'rar ekan? Birinchi o'rinda parol so'raydi. Parolga kiritaman. 1 2 3 4. Ok tugmasini bossamgina keyin menga mana shu faylimga kirishga ruxsat beradi. Ungacha esa bizga ruxsat bermaydi. Xo'p, demak X ni bosib chiqib ketdik. Yoki buni demak Word orqali ochishimiz mumkin. Kiramiz. Open with Share, masalan Word dasturi orqali ochaman. Hozir bu yer nima bo'ldi? Bizga asosiy Wordni ochib berdi. Mana parol so'rayapti. Mana 1 2 3 4 va ok tugmasini bosdim. Va bizda o'sha hujjatimizda ishlashimiz uchun menga demak nima qilib berdi? Ochib berdi. Fayl menyusi. Demak, mana shunday защита qilishimiz. Ikkinchi защита usuli bu organized redaktor. Ya'ni bu endi nima qiladi? Bu mana shu faylga yoziladigan ma'lumotlarni demak nima qilardi? Xavfsizligini ta'minlaydi. Masalan, salom degan yozuvimda hech kim hech qachon meni hujjatimdan nusxa ola olmasin va mana shu hujjatimni o'zgartira olmasin. Buning uchun organized redaktordan foydalanaman. Kiraman. Yerda ptichkalar bor. Ptichkalar qo'yamiz. Har bir bo'limga ptichka, Vsegan ptichka va da выключить защиту. Защитuni yoqaman. Bu yerga parol kiritaman. 1 2 3 4. Pastga qismga ham parol 1 2 3 4 va ok tugmasini bosaman. Mana hujjatim qulflandi. Endi mana bu yerga matn kiritsam, mana boshqacha ko'rinishda bo'ladi. Yoki bu hujjatdan chiqib mana saqlanib qilaman. Albatta faylim saqlanib bo'lishligi uchun. Yana qayta kiradigan bo'lsam, pusk i orqali Documentsga saqlagan degan boya. Open with demak Word orqali kiraman. Demak parol 1 2 3 4. Bu tashqi parol edi. Ma'lumotlar kiritmoqchi bo'lsam, mana kiritib bo'lmaydi. Nima yozmoqchi bo'lsam, mana yoza olmayapman. Nima uchun yoza olmayapman? Chunki mana organized redaktorning yoniq. Men buni o'chirib qo'yishim kerak. Buning uchun отключить защитаga kiraman va men bu yerga kiritgan parol. Bu yerga ham 1 2 3 4 parolni kiritgan edim. Ok tugmasini bosadigan bo'lsam, mana endi bemalol matn yozsam bo'ladi. Demak, bu qulflashning sizga aytmoqchi bo'lgan ikkita usulimiz. Endi fayl menyusiga kiramiz. Sozdat bu yaratish, yangi fayl yaratish, mana shablonlar berilgan. O'zingizga kerakli shablon faylini yaratib olishingiz mumkin. Открыть bu kirish, ya'ni qaysidir oldin qilgan fayllaringizga kirishingiz mumkin bu yerda. Сохранить va сохранить как bu saqlab qo'yish. Ya'ni biz faylimizni qaysidir demak papkagami yoki рабочий stolgami saqlanib qilmoqchi bo'lsak, mana shu ikkita buyruqdan foydalansak bo'ladi. Сохранить kakka kiraman, masalan kompyuterdan qayerga saqlanib qilishni tanlayman. Masalan, etot kompyuterga yoki mana yuqorida рабочий stolga saqlashim mumkin. Mana belgilayman. Keyin saqlanib qilishni yana bitta usulini yaxshilab yodda saqlab qolingizlar. Masalan, siz Wordning yoki Office dasturlarining yangi versiyasida ishlayapsiz. Mana
2024 versiyasida ishlayapsiz. Agar siz o'sha versiyada fayl yaratib, uni saqlab qo'ymoqchi bo'lsangiz, keyingi, masalan, eski 2003 variantda o'sha faylni ochishga qiynalasiz. Chunki 2013-yilgi Word dasturi sizni 2024-yilda yasagan faylingizni qo'llab-quvvatlay olmaydi. Shuning uchun agar 2024-yilda yasagan faylingizni ham 2013-yilgi faylda ochmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda tip fayl bor dasturda. Emya fayl, endi bu ismini o'zgartirish. Tip faylga kirasiz va bu yerdan mana Document Word 97/2003 yoki agar umuman o'zgartirish shart bo'lmasa, keyinchalik o'sha kitob shaklida foydalanmoqchi bo'lsangiz, PDF ga o'zgartirasiz. Biz hozir Document Word eski fayl ko'rinishida saqlab qo'ymoqchimiz. Tanlaymiz va masalan, mana shu faylimiz eski ko'rinishda, demak, saqlanib bo'ldi. Pechat bu nima? Ctrl P, ya'ni o'sha printerda chiqarishingiz uchun pechat bo'limiga o'tib, mana kopiya. Bu yerdan printerda ustanovka qilasiz, ya'ni qaysi printerga ulangan bo'lsa, o'sha printer tanlab, bu yerdan nastroyka, qaysi list chiqarilishi kerak, qanday chiqarilishi kerak, qaysi varaqlari chiqarish kerak, qanaqa formatda, knijniy albomni qanaqa listga chiqarmoqchisiz, qanaqa poliya bo'lsin, nechta list bo'lsin, mana bitta 16 ta, 6 ta faylni bitta listga, 4 ta faylni bitta listga chiqarishingiz mumkin bu yerdan. Bularni sozlab olishingiz. Nechta nusxada va pechat. Keyin общий dastur, qolgan demak odamlarga dastur berishingiz mumkin. Export, PDF ga export qilishingiz, zakrit, bu faylni yopishingiz mumkin. Va fayl bo'limida uchetniy zapis, o'zingizni masalan ma'lumotlaringizni o'zingizni ofisingizga, o'zingizni elektron pochtangizni ulab qo'ysangiz bo'ladi bu yerda. Parametr bo'limida o'sha umumiy sozlamalar, mana shu faylni saqlashingiz uchun umumiy sozlamalar kirishingiz. Общий bu umumiy sozlama. Bu yerdan tema office, ya'ni o'sha kompyuterimizda mana bu Wordni umumiy temasini o'zgartirib qo'ysak bo'ladi bu yerdan. Ekranni sozlab qo'ysangiz, asosan bu yerdagi sozlamalarga teginmasligingiz mumkin, kerak, chunki o'zi avtomatik standart sozlangan bo'ladi. Сохранение bo'limini qilsangiz bo'ladi, ya'ni o'sha faylni siz yaratib ketaverasiz. Masalan, kompyuter o'chib qolsa, o'sha yaratgan qismingizgacha bo'lgan qismini saqlab qolish uchun mana avtosохранение bor, каждый 10 minut. Ya'ni har 10 minutda avtomatik saqlanib qiladi. Mana shu narsani siz 1 minutga o'zgartirib qo'ysangiz, har 1 minutda qilgan ishingizni saqlab boraveradi o'zingiz. Faqat undan oldin albatta o'sha faylingizda qaysidir qismga сохранить yoki сохранить как yordamida saqlab qo'yishingiz kerak. Оформление shart emas. Yozik tilini o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, rus tilida emas, ingliz tiliga o'tkazib qo'ysangiz bo'ladi bu yerdan. O'zingiz tanlab tillarni almashtirsangiz bo'ladi. Дополнительно ham xuddi shart emas. Настроить ленту. Endi qarangizlar mana. Bu yerda menyular satri bor. Mana Word dasturida главный, выставка, dizayn, разметка страница, ссылка, рассылка, рецензирование, вид degan menyularimiz bor. Mana shu menyularimizni o'zingizga kerakli yoki keraksiz qismlarni mana shu bo'limdan olib tashlasangiz bo'ladi. Настройка лентуdan. Masalan, menga удаление, struktura, выставка masalan har bir menyuni olib tashlaymiz. Qanaqa ko'rinishga kelar ekan mana. Ok tugmasini bosadigan bo'lsak, mana e'tibor bersangiz, faqatgina menyular satrida fayl va главный menyular qoldi. Fayl menyusiga kirib, buni to'g'rilashimiz kerak. Parametrga o'tamiz, настроить ленту. Mana выставка kelsin, dizayn kerak, разметка страница kerak, ссылка, рассылка shart emas. Retsenzирование, вид bo'limlari kerak. Mana ok tugmasini bosdik, endi esa mana paydo bo'ldi. Endi ixchamgina ko'rinishga keldi. Yana bitta ko'rinishi bor. Bu mana bu panel bistroga dastur tugmasi. Bu yerdan masalan tezkor ishga tushuvchi tugmalarni biz qo'yishimiz mumkin. Bu ekranimizning mana yuqori qismida joylashgan bo'ladi. O'zimizga kerakli birorta buyruqlarni mana dastur qilib, добавить qilib o'tkazib beramiz. Mana выставить, mana vertikalni, mana ok tugmasini bosadigan bo'lsak, mana ayrimlarda ekranda mana eng yuqori qismi chap tarafida, ayrimlarda esa pastki qismda joylashgan bo'ladi. Masalan, mana shu qismlarni belgilab oldik. Keyin yana sizda mana shu dasturlar bilan ishlashda qanday muammo bo'ladi? Bilasizlar, Word dasturida mana bu 3 ta buyruq bor. Bu Severnode, yig'ib qo'yish, dasturni mana pastki oynaga yig'ib qo'yadi, uni Severnode. Xo'p, keyingi qism mana bu ekranni kattalashtirish, Razvernode, ekranni ma'lum bir
demak masshtabda kichiklashtirib olishimiz mumkin va kattaroq ko'rinishga keltirishimiz mumkin. X esa dasturdan chiqib ketish, mana shu dasturni yopish. Ularni orasida mana bu buyruq ham bor. Mana bu lenta bor bizda, uskunalar paneli deymiz. Mana shu uskunalar panelini nima qilish? Yig'ib qo'yish yoki yoyib berish. Masalan, avtomatik sekrevat lenta. Umuman mana yuqoridagi hamma lentani nima qilib berdi? Yig'ib berdi. Kiramiz. Показывать вкладки. Faqat menyular satrini ko'rsatdi mana. Kiramiz. Eng oxirgisi показывать вкладки komanda mana. Komandalar bilan mana uskunalar paneli bilan birga bizga demak nimani menyuni ko'rsatib berar ekan. Demak, bugungi darsimizda mana shu fayl menyusini ko'rib chiqdik. Faylni parametrlarini sozlashni ko'rsatdik. Fayllarni saqlanib qilishni o'rganib chiqdik. Demak, sizga vazifa mana shu har bitta ko'rgan buyrug'imizni albatta kompyuterda bajarib ko'ring va har bittasi uchun alohida demak fayllar ustida amallar bajaring. Va demak, bugungi darsimiz shu bilan demak tugadi. Ya'ni Word dasturini siz bilan to'liq yakunladik. Keyingi darslarimiz PowerPoint hamda Excel darslari bo'ladi. Bunda sizlarga albatta bundan da qiziqarli narsalarni demak nima qilamiz? Darslar davomida o'rganib boramiz. Demak, keyingi darsgacha ko'rishguncha